Ya Rasululloh. Bir odam kelib Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'radi: "Ey Allohning rasuli, qiyomat qachon?" Savol. Payg'ambar alayhisalotu vassalom aytdilarki: "Ma a'datta laha." San o'zi qiyomatga nima tayyorlab qo'yding, dedilar. Savol, savolga savol. Haligi odam aytdiki: "Ma a'dattu laha kathira salatin va la siyamin va la sadaqa. Walakin uhibbulloha va uhibbu rasulahu" dedi. Man qiyomat uchun ko'p namoz, ko'p ro'za, ko'p sadaqa ham tayyorlay olmadim. Lekin man Allohga muhabbat qo'ydim, Allohning rasuliga muhabbatim bor, dedi haligi odam. Shunda Rasuli Akram alayhissalotu vassalom haligi odamga qarab aytdilarki: "Anta ma'a man ahbabta." San o'zing muhabbat qo'yganlar bilan birga bo'lasan. Shunda o'tirganlar ham qiziqishib qoldida, "Biz hammi, ey Allohning rasuli?" deb so'rashdi boshqalar. Shunda Rasululloh "Naam" dedilar. Ha, sizlar ham, dedi. Yana sizlar ham Allohga, Allohning rasuliga muhabbat qo'ysanglar, shunaqa bo'lasizlar, dedi. "Fafarihna yawma idin farahan shadidan" deydilar sahobalar. O'sha kuni biz uchun katta quvonchli bir kun bo'ldi. Chunki Allohning muhabbati tufayli Alloh bilan qiyomatda va Allohning rasuli bilan birga bo'lish va'dasini oldik.